Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Shohjahon Ergashevni AQShda Lennox Lewis'ning ustozi shug'ullantiradi. Manba daryo.uz. AQSh vizasini olib, okean ortiga uchish tadorigini ko'rayotgan o'zbekistonlik bokschi Shohjahon Ergashevning yangi murabbiyi nomi aniq bo'ldi. Nokautchi bokschi Shohjahon Ergashev AQSh vizasini oldi. U tez orada Las-Vegasga uchadi. Showtime telekanali bilan shartnoma imzolagan charm qo'lqop ustasini Amerikada Sugar Hill shug'ullantiradi, deb yozadi Olam Sport. Hill o'z vaqtida Britaniyalik mashhur bokschi Lennox Lewis bilan muvaffaqiyatli ishlay olgan mutaxassis hisoblanadi. Shohjahon Ergashev professional boksda 10 ta jang o'tkazgan bo'lib, ularning barchasida raqiblarini mag'lub etishga muvaffaq bo'lgan. Moskva Sankt-Peterburgdagi yurtdoshlarimiz diqqatiga, agar siz Qozog'iston chegarasiga chiqib migratsion kartasini yangilamoqchi bo'lsangiz, lyuks taksi xizmatidan foydalaning. Bizning mashinalar Captiva, Arlanda, Toyota Land Cruiser, Kia Jeep'laridir. E'tibor bering, mashinalar faqat 4 yoki 6 kishilik. Mashinalarda isitish tizimi, Wi-Fi, televizor, telefon zaryadkichlari mavjud. Reyslar har kuni amalga oshiriladi. Xizmatlarimizga 100% kafolat beramiz.